Yandan xursan mı? Ve bana indi nominantlar rasman tanıştırıladı. Ahead of their UEFA Champions League home game against AS Monaco, Monaco'ni mehmonda Borussia Dortmund'ga qarshi kechadigan o'yinidan oldin Dortmund'da mana bunday voqea ro'y berdi, tartibsizliklar bo'ldi biroz va Borussia Dortmund'ning avtobusiga hujum qilindi. O'sha vaziyatda Mark Bartra jarohat oldi. Va o'yin qoldirilish xavfi ham bor edi, lekin hamma birlashib, hamma sa'y-harakatlar amalga oshirilib, bu uchrashuv baribir o'tkazildi. Va butun dunyo muxlislari, ayniqsa Monako va Dortmund muxlislari o'zaro do'stlik va hamjihatlikni namoyish etdi. Celtic jamoasi ushbu mavsumda mana bunday tarzda o'z muxlislari tomonidan qarshi olindi va qarang qanday dahshatli performansni yuzaga keltirishdi Celtic muxlislari. Bunaqasi kam uchraydi. Haqiqatdan ham bu manzara futbolga bo'lgan e'tiborni oshiradi. Va uchinchi da'vogar bu Copenhagen klubi muxlislari. Ular doimiy ravishda o'z jamoasini faol qo'llab-quvvatlashdi. Va mana bunday tarzda kubokni nogiron muxlisga taqdim etishdi. Chiroyli tadbir, emotsional lahzalarga boy bo'layotgan taqdirlash marosimida yana bir kichik insoniy jihatlar namoyon bo'lsa. Ana endi g'olibni bilib olamiz. El ganador del premio FIFA a la afición es. And the winner of the FIFA fan prizes. El Celtic FC. Celtic jamoasi chiroyli performance uchun bosh sovrinni qo'lga kiritdi. Juda muhim sovrin. Futbol muxlislar uchun, muxlislar siz futbolni tasavvur qilib bo'lmaydi va muxlislar o'yinning qiziq o'tishiga bevosita ta'sir qiladi.